Bugün yana bir musavvur otaning shukroni kuni. Aslida bugün biz uch ko'priramiz. Mehribon farzand Mavludaxon bilan birgalikda kichkinagina ko'prik bo'lish maqsadida Xoliqjon otaga kutilmagan surprizni olib keldik. Ko'ramiz, bu galgi otada qanday his-hayajon bo'ladi. Qanday taassurotlar uyg'ota olamiz. Video davomida o'zingizga guvohga aylanasiz. Xonadonga ketdik. Yuringizdan yashnab yuraman. Mag'rur qadam tashlab yuraman. Dünyada en mihriban insan, dadasizni yaxshi ko'raman. O'z dardiga o'ralgan dunyo, tashvishlardan yaralgan dunyo. Aytolmadim shu so'zni g'alaba, dadasizni yaxshi ko'raman. Chang dadaman mihriban dada. Kamtargina xoksor odam, dada sizni yaxshi ko'raman. Dada sizni yaxshi ko'raman. Dada, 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 sizni yaxshi ko'raman. Dada, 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 sizni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'raman dada, sizni hammadan juda yaxshi ko'raman dada. Beg'ubor farzand uchun jon berganim dada. Assalomu alaykum. Xoliqjon, qalaysiz? Ona, keling. Keling ona. Otam yo'llarga keling, keling. Ota, bugun sizdek sodda, hech kimga yomonligi yo'q. Insonni ko'rganda agar urib turgan yuragini berish kerak bo'lsa, ana shu yuragini o'ylamasdan, ikkilanmasdan berib yuboradigan insonni ko'rganligim men uchun faxr. Bu men uchun baxt. Yuzlaringizdagi bu faiz, yuzlaringizdagi bu soddalik, onam bugün ko'zlaridagi bu quvonch esa bugün mana shunday baxtiyor kunlar kelganligidan sababda bu. Ayrim bir farzandlar qila olmaydigan, ayrim bir musht tog'ni urib talqon qilib yorsa ham mehr bera olmaydigan, farzandlar qila olmaydigan ishni bugün sizni yaxshi ko'radigan. Qizingiz Mavludaxon rahmat aytibmiz, xonadon jo'natdi. Aslida kecha shukronlik kuningiz o'tib ketdi, biz ulgura olmay qoldik, lekin bugun biz mana shu ko'prikni ado qilish maqsadida sizni xonadoningizga kelib turibmiz. Singillarimizni bolaligidan halol mehnat qilib, tog'ajon qora mehnatda katta qilgan ekansiz. Singlim, bugun bitta niyatlaringiz. Borsangiz soddagina men otamni ko'rasiz. Unday ota hech kimda yo'q, faqat menda bor. Men bitta niyatim bor. Duoga o'yimmi, duolarni olsam. Dadamni shunaqa yaxshi ko'raman, tizzalariga boshimni qo'yib. Dada, siz meni bori yo'g'imsiz, siz meni davlatimsiz. Mol dunyo menga kerak emas, dadajon, sizga meni sog'lik, sizga menga sizning sog'lig'ingiz kerak, dadajon. Siz bo'lsangiz bo'ldi. Ikki qo'lingiz duoda ko'tarilib, qizim kuli yurgin deb duo qilsangiz bo'ldi degan so'zdan aytdi. Amin. Alloh omadini bersin, bolalarning orzu havasini ko'rsin. Amin. Qaytmasa Allohdan qaytsin. Lozim umr zor, sulug'i mo'ynat kulib sizlarga kelsin. Men nasib rizq. Sizlarni ham bolalarning orzusini ko'rsin, nasib rizq. Alloh omadlaringni bersin. Amin. Xudodan qaytsin. Amin. Alloh. Amaki, oldingizga kelayotganimda nima deb o'yladingiz hozir? Biror kishim kelyapti o'yladingiz. Kutmaganmidingiz? Yo'q. Kecha kutdim. Ketib qolar dedim. O'tinma, o'tkazib qo'yardik. Amakajon, qiziz go'zal niyatda bitta ekan. Sizni onam bilan birga Kabulaga olib borish ekanda. Onajon telefon qilish imkoni bormi qizingizga? Bolani olasizmi? Siz bitta telefon qilib turing. Amaka, bugun
Siz uchun atalgan go'zal sovg'a. Bitta ochib ko'rasizmi? Yuqorisi bitta ochib ko'ring. Niyatlari Alloh nasib qilsa, mana do'ppini kiyib oling, boshingizga oling ki. Qarang, go'zal naboru qarang. Bismillah. Xudo xohlasa niyatlari bitta. Sizni Ka'baga olib borish. Ani shu duoingizni olish. Mana shu do'ppini o'sha yerda eslab, qizim Shukrona kuni menga bergan deb mana do'ppini Ka'baga kiyib yurasiz, amaki. Qarang. Boshlaringizga yarashdi. Xudo xohlasa xonadonga kelganda mana shu yerda mana shunday oppoq do'ppilarni kiyib, "A kelinglar, kelinglar" deb duolarni qiling ilohim. Hamda sizni Shukrona kuningiz uchun maxsus buyurtirilgan go'zal bitta shirinlik olib keldim. Bismillah. Mana ro'hiy. Mana shu go'zal bitta shirinlik ham amaki, sizni Shukrona kuningiz uchun. Qabul qilasiz. Ona balonni olamizmi? Telefon qilib ko'ring-chi. Qo'rqmang, telefonni ochib bersam chiqdi. Uyiga chiq, mana bular keldi. Bolangizmi? Ha. Bosh qizingizmi? Opajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bugun mana shu opa bizni xonadonga taklif qilgan opamiz. Antenni yo'qmi opa? Niyatlaringiz davlatingizlarga? Amanda xon. Alaykum assalom. Tuzimisan? Sizga ham rahmat. Sizga. Nega yozdim? Opa, bitta darajon sizni yaxshi ko'raman deb ayting. Kim yana nega? Shu qizingiz ko'rib turganini aytmoqchiman. Shunday qilasiz. O'zing yaxshimi? Salom. Erta tongdan mehnat qilib tolmagan otam. O'zi yemay bir luqmani ilingan ona. Kezi kelsa yirtiq kiyim kiyib bizni butlagan otam. Davlatim siz boyligim, siz sabrli otam. Qo'li qadoq mehnatlarda qiynalgan otam. Bolam debol mehnat qilib rizq tergan otam. Uyimizning fayzi bo'ling, yuzlardan otam, duo qiling. Duo qiling bir kun hoji qilayin otam. Duo qiling. Bir kun birgalikda hajlarga boraylik otam. Duo qiling. Allah'ım bir gün nasip kısın hacılarına barış, birge barış nasip kısın. Hayır kızım. Amin, amin. Amin. Yaşı yürgen kızım. Allah'ım, amin. Allah'ım. Otacan, bugün ben gel tapşırılı gelmeler için de güzel bir nasip yaptı. Sağlık ve salamet deyip de tapşırı geldim. Bu musafırı bulan bizim ortadan gizli kişi gelin. Çok büyük bir gelin. Ama yaşı yaman gününüz doğuyum sizge ettirgen görmeyin. Sizga doim dalda bo'lgan bugun bir mehribon otanish qaror qildik. Qalbingizda bir niyatlaringiz bor-a? Sizlarga kirib, bolalarga sherik bo'lib yursin. To'ylarda yaxshi yomon kunlarimizda bosh bo'lsin. Umrlari uzoq, rizqlari ulug' bo'lsin, tan jonlari sog' bo'lsin. Bolalarimga bosh bo'lsin, ilohim. Hamisha hojilarga billa borish nasib qilsin. Musofirchilikda qiyinimiz faqat mana shu kunni so'rayapti ekanlar. Musofir duosi ijobatda otajon. Ilohim yuzlarga kiring, yuzlarga kirganingizdan xonadoningizga kelib, xizmat qilib, duoingizni olishingizni nasib qilsin. Shukronaliklaringiz boraversin. Rahmat.